Yo, sizlar bilmayapsizlar, sizlar yo meni tushunmayapsizlar, men sizlar tushunmayapman yo'masam. Nima endi o'zbek bitta kelibdi deb qo'liga tosh ushatib qo'ymaysizlar, to'g'rimi? Menga хотя бы bir kamalani rogatka pagatka beringlar, bunday qilib chipa. Aka, qurol beringlar, toshmi ol qo'lingga хотя бы. O, otinglar. Ura, ura. Ura. O'limga ketyapman-ku, aka, o'limga jo'natyapsizlar-ku meni. Хотя бы tosh beringlar qo'limga. Mana bu nima? Ol buni. Chap ber, o'ng ber, chap ber. O'ng, oppa. Брат, o'lasan hozir sen, o'lasan sen hozir, ey. Unaqa ketma. Bu yerda qulashmachak o'ynayotgandek ketyapti-ku ular. O! Men nima dedim, ha? Kal, nima dedim? Men senga aytdim hozir mana shu gapni. Uy. Qaysidir ikki bola tepadan bomba tashlayapti. Voy, sal yashatasizlarmi yo'qmi? Men bir o'yna. Ничё, ничё, bu Koreya. Koreyakda o'rgatishgan. Bizni maktabda PUBG fanidan o'rgatishgan. Qani san? O, biznikilar ham bor ekan. Mana tosh otarlarimiz. Mijjalisman-ku. Ma. Ma. Ich brauche Munition. Shpo nima? Biz oramizda nemis bormi? Xohlasang bitta qo'limda otaman. Mana bu qara. Ma. O'zbek keldi, balo keldi. Ma. Qochding a, iflos, пик qilding a, sen пик qilding, o'qla.